kim sizni qiynayapti? Kim sizga azob beryapti? Meni o'g'il akam. Shipanda daladi, shipanda turamiz. Bir nafar bolam bor. Otam o'tgandan beri azob beradi. Urgan, urgan, so'kkan, so'kkan. Notariusga borib urib-urib, o'rqitib, uyda nomiga o'tkazib olgan. Ayollarga zulm o'tkazish odat tusiga aylanib bormoqda. O'zim katta qilganman, shu singlimman. Onamdan keyin ham, dadamdan keyin ham. Ulas, akam ko'rsatmagan kuni qolmagan bizga hayotda. Bor nomus qildim. Mahalla, bitta paypoq, bitta ro'molcha, bitta ro'mol olib kirdi. Agar onam tirik bo'lsa, hech qachon bo'lmas. U bolaga turmushga chiqayotganingizda uni uyi yo'qligini bilardingiz, to'g'rimi? Bu shunchaki dahshat, hazm qilib bo'lmaydigan narsa. Nima unaqa voqli uzatdingiz? Hali yosh edi-ku. Mayli, opangiz himoya qilmasin, qo'shnilar himoya qilmasin, davlat himoya qiladi sizni. Assalomu alaykum. Zarbda yana zarbli mavzular. Siz teng huquqlilik nimaligini bilasizmi? Bu erkaklar ishlab, ayollar uyda o'tirishi, ta'lim olmasligi faqat eri uchun yashashi kerak degani emas. Aksincha, ayollar ham biz kabi rivojlanishi, o'z ustida ishlashi, haqqini talab qilishi mumkin degani. Demak, bugun aynan mana shu mavzu, gender tenglik haqida gaplashamiz. Zarb tok shousiga Andijon viloyatidan Mahbubaxon Hasanova murojaat bilan chiqqanlar nimadan norozi ekanliklarini ularning o'zlaridan eshitamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Mahbubaxon, dastlab ayting-chi, nima uchun Zarb tok shousiga murojaat qildingiz? Sizni qiynayotgan muammo nimadan iborat? Qiynalib ketganmanki. Fotolab o'tib ketgan. Yetimlikda katta bo'lgan qizman. Kim sizni qiynayapti? Kim sizga azob beryapti? Meni o'g'il akam. Uylarimni o'tkazib olgan edi hozir. Shipanda daladi, shipanda turamiz. Bitta bir nafar bolam bor. Shu uylarimni o'tkazib berishini so'rayman. O'g'il akangiz dedingiz. Bu demak otangiz bir, ona boshqa bo'lgan, to'g'rimi? Ona boshqa bo'lgan. Aha. Nimaga sizga shunchalik azob beradi, qiynaydi? Bilmayman. Uyligidanmi bilmayman. Bolaligingizdanmi? Bolaligimdan anaqaladi. 12 yoshligimdan beri otam o'tgandan beri azob beradi. Urgan, urgan, so'kkan, so'kkan. Kerak bo'lsa haydab yuborardik ko'chalariga. Qozonlarimni alohida qilib, qo'ng'ichlarimni ovqat berardi. Juda qiynalib ketganman. Akangiz shu ish qilgan. Akamni shu ish qilgan. Necha yosh akangiz? Akam 66 yil. Dadam birinchi ro'zg'aridan xotini bo'ladi, biz 5-6 ro'zg'aridan. Demak, orangizdagi yosh juda ham katta. Katta. Asa akam shunaqaligini bilib 15 marta sutka bergan akam, onam bilan otam tirikligida sutka berib turib, undan keyin uyda o'tkazaman deb baribir o'tkaza olmagan. Onam orada siqilganda davlinada bo'lib qolgan. Davlinadan keyin o'tib qolgan. O'tib qolgandan keyin dadam uni ko'tara olmasa, u ham davlinada bo'lib ko'zga berib, ko'zi ko'rmay qolgan. Ko'zi ko'rmay qolib, o'shandan foydalanib akam kirdi. Bir yilcha yaxshi hayot kechirdik. Bir yildan keyin men turtib chiqib degan, "Ona seni meni qiynagan" deb boshlab chiqarib yuborgan. "Seni onangni" deb men ko'chalarda yotganman, nima sen yotmaysanmi deb juda qiynagan. Demak, otangiz o'tishidan avval uy sizning nomingizda bo'lgan. Men nomimda bo'lgan. Otam sizni chiqarib yuboryaptilar. Meni chiqarib yubor bo'lgan. Urib-urib notariusga borib urib-urib o'rqitib, uyda nomiga o'tkazib olgan. O'tkazib olgandan keyin qo'ni qo'shlar urma, urma deb og'ir urib bo'lib qo'l qo'yib olgandan keyin 2019-yilda meni qo'ni qo'y turmushga chiqardi. Qo'ni qo'shnim bitta yaxshi joy topdik deb turmushga chiqarganda u yaxshi joy emas edi ekan. Ishonsangiz, anaqalarimni ham qilib bermagan, meni seplarimni. Ash qo'ni qo'shlarim bu narsada yig'ib turib, sep qilib chiqarib olgan. 6 oy zo'rg'a yashaganman. Yaxshi joy emas edi. Undan ajrashib ketdim. Ajrashib ketib
opamni mening o'gay opam bor edi. Onamiz, onam yetilab keyin 12 yoshda dadamga turmushga qurayotganda o'sha opam uyga bordim. Birinchi akam uyga borsam, akam meni sig'dirmadi. Kirmaysan, yerdan chiqqan odamsan deb kirgizmaganda opam uyga borsam, quda xolam quda taom tarbiya berdi menga. Aytishimiz mumkinki, O'zbekistonda gender kamsitish yo'q desak, o'z-o'zimizni aldagan bo'lamiz. Bu haqiqatni hech kim inkor eta olmaydi. Bugun ba'zi oilalarda ming afsus bilan aytamizki, ayollarga zulm o'tkazish odat tusiga aylanib bormoqda. Ko'rsatuvimizga qahramonimizning opalari ham kelganlar, Ma'muraxon Karimova, ular 35 yoshdalar. Studiyamizga taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Hozir mana singlingizning gaplarini eshitdik. Ular rost gapiryaptilarmi yoki yo'qmi? Mana jarayonlarda ishtirok etgansiz. Marhamat, so'z sizga. Avvalo hech kimga kelgisi kelmasin betga. Majbur qilmasin hayot. O'zim katta qilganman, shu singlimni. Onamdan keyin ham, dadamdan keyin ham. Xullas, akam ko'rsatmagan kuni qolmagan bizga hayotda. Sabr qil dedim. Turmushga biramiz dedi. Mahalla, ishonasizmi? Or nomus qildim. Mahalla, bitta paypoq, bitta ro'molcha, bitta ro'mol olib kirdi. Agar onam tirik bo'lsa, bunaqa hech qachon bo'lmadi. Sizlardan yordamimiz shu akam yo bitta xonadon olib bersin shu singlimga. Shipanda yashayapti-da, hech bandaga bu narsani ravo ko'rmayman. Hech qayn onaga bolasi bilan shiponda o'tirishni ravo ko'rmayman. Turmushga chiqqansiz-a hozir? Turmushga chiqdimmi? Turmush o'rtog'ingiz nima ish qiladi? Qurilishda ishlaydim. Uyingiz bormi? Uyimiz yo'q. Qaynam o'tpagandan keyin, boshqaga uylangandan keyin uni uyni sotib yuborgan dadasi xotinning gapiga kirib, hozir uyimiz ham yo'q. U bolaga turmushga chiqayotganingizda uni uyi yo'qligini bilardingiz, to'g'rimi? Bilardimmi? Nimaga ishondinglar? Qayerda yashaymiz deb o'yladinglar? Uyi bor odamga na qilsam, qaynota-qaynotasi bor, orqamdan boradigan odamim yo'q meni. Orqangdan bormayapti, men u bilan ajrashib ketmay deb o'zimga o'xshagandan topdim. Yo'q, sizlar qayerda yashamoqchi bo'ldinglar turmush qurayotganingizda? Turmush qurayotganda ancha muddat Oltinko'l tumanida tovuq fermasi deb ashetga bordik. Ashetda birga ishlab, birga topamiz dedik. Uy olamiz. Demak, hozirgi oilangiz 3-uchinchi oilangiz, to'g'rimi? Yo, ikkinchisi. Ikkinchisi oilangiz. Birinchisi bilan ajrashgansiz. Ajrashganman. Hozir hayotingiz yaxshimi? Yaxshi, bir nafar bolam bor. Nima uchun birinchisi bilan ajrashgansiz? Birinchisi sig'dirmagan, urib netib ashlar qilib sig'dirmagan, sen bilan yashamaydi. Demak, bir tomondan akangiz, bir tomondan turmush o'rtog'ingiz. Yosh tekkanman. O'rgatgan aniga ishni bilmasdim. To'g'ri, yosh tekkan, ota-onam o'tib ketgan, etib o'tib ketgan o'rgatadigan odam bo'lmaganda, sal ishlardim, no'noroq bo'lganim uchun haydab olgan sen. Oldindan bilarmidingiz shunaqa insonligini birinchi turmush o'rtog'ingiz? Opangiz nima uchun uzatgan singlingizni? Yo, unaqaligini bilmaganman. Inson hech qachon vahshiylashmas kerak. Hech qanday otini farzandiga bu darajada bo'lmasi kerak-da. Turmush o'rtog'i bilan aql, mana o'zim turmush qurganman, 14 yil o'lyapti, 3 ta farzandim bor. Xo'jayinim bitta shirtgan emas-da meni, chunki o'shanga anaqa qilmaganman-da. Bir narsani qabul qila olmayapmiz. Aka o'z singlisiga jigariga qo'l ko'tarib, bunaqa zulm o'tkazishi, ularni Toshkentga yetaklab kelishi, ko'rsatuvda chiqishlari bu shunchaki dahshat, hazm qilib bo'lmaydigan narsa. Ashi birinchi turmush o'rtog'i ham sochlarigacha qirib tashaganda, urib-urib vahshiylarcha. Buni o'lib qolmasin deb men o'zim uyimga olib kelganim uchun, bizim qaynonam, onam ham, onam ham qaynonamda. Shu paytda chorasini ko'rganmiz, nimaga indamagansiz? Mana hozir 23 yoshdalar. Ko'rganmiz, u bola ham anaqa qilgan, tanolgan, davlatga anaqa moddiy davlat boji to'lagan, shun bilan qutulgan bo'ldi. Bizga hech kim yordam bermaydi. Bega borsang ega bor deydi, bega borsang ega bor deydi. Uydagilaringiz nima fikrda hozir? Uydagilar mana shu bitta xonadonli bo'lsa, shu chol kampir qarib qolganda qaynog'alidan qari 70 dan o'tdi. Bitta meni ko'zimni tirligida bitta uyli bo'lsa shular dedi. Shuning uchun mashaqqa keldim. Hozir siz singlingizni tezroq uzatdingiz ikkinchi marta, to'g'rimi? Ha. Nima uchun? Nimaga uni o'qitishni yoki ishlatishni o'ylamadingiz-da, tezroq uzatishga harakat qildingiz? Tembo'li u bolani uy joyi yo'q ekan. Nimaga unaqa vaqtli uzatdingiz? Hali yosh edi-ku. Hozir mana turmushga chiqib, qo'lida bolasi bor. Ularning uyidagi vaziyat uzatgan vaziyatdan ham yomon vaziyatda. O'shanga bular balkim
uzatılıp kutularman şundan da böyle geldi. Doğru, psikolojik cihetten insanın başına külfet düşse bir yakışı tamamını öyleydi. Yomg'irdan qutulaydi dedi, qorri tiyiga tushib qolganini o'zi bilmaydi. Mahbubaxonni hozir sharoitlarini tushunish kerakdi. Bundan ham bir yaxshigina bo'lsa, toza havo bag'rimga tegadi degan niyatda bu kishi erga tekkanlar. Hozir bu kishini nimaga erga tekkanlar? Birinchi marta, ikkinchi marta deb savol-javob qilish menimcha noo'rin narsa. Mushkulni oldini olish uchun bu kishi botga kelganlar. Daprosi hech qanaqa hojati yo'q, yig'layotgan odamni yana yig'latish. Hozir sizda mana necha yildan birim qiyinchilik bo'lgan, ichingiz to'lib ketgan. Shu sababdan mana gapira olmayapsiz, yig'lab yuboryapsiz. Juda ham alamzadasiz, xafasiz hayotdan, hamma narsadan. Bu emotsiyalarning hammasi bizani kasallikka olib keladi. Ichingizni bo'shatishingiz kerak. Har kuni 40 kun davomida ichingizdagi hamma narsani qog'ozga yozing. 10 varro chiqadim, 20 varro chiqadim, lekin bo'shating shu ichingizni. Imkoniyatingiz yo'q hozir psixologga borib bu hamma narsani aytishga, endi hatto o'zingiz ishlang shunaqa qilib. Ichingiz bo'shagandan keyin mana cheliyadagi loyqa suv bori. Loyqa suvning ustiga qancha yaxshi narsa gapirsa ham suv loyqalanaveradi chunki tagida loyqa narsa bor. Hozir siz shu loyqa suvni chiqarib, ichingizni bo'shatib tashlasangiz, keyin yangi bilimlarni olib kirib, rivojlanib, hayotingiz yaxshilanishi mumkin. Mana hozir ko'rsatuvimizda bir qator psixologlar ishtirok etishmoqda. Kim yordam bera oladi bularga? Kim? Mart bormi shunda? Men yordam bera olaman. Siz yordam bera olasiz? Bepul. Sizga murojaat qilsalar bo'ladi bepul. Bo'ladi. Raqamlarni olasiz, sizga yordam beradilar psixologik tomonlama. Mamlakatimizda yangilanayotgan konstitutsiyamizda bu jihatlarga, muammolarga yechim berish maqsadida bir modda qo'shilmoqda. Ya'ni kim? Gender tenglikni ta'minlash va xotin-qizlarning huquq va imkoniyatlarini kengaytirish masalasi konstitutsiya darajasida mustahkamlanmoqda. Ya'ni davlat hamma sohada erkaklar bilan ayollar tengligini ta'minlashni kafolatlayapti va bunda o'zining rolini oshirmoqda 58-moddada. Men sizlarga juda bir achindim. Hokimiyatga yuzlandinglarmi? Hokimiyatga borsam, subsidiyaga turing dedi. Subsidiyaga turganimda rosa 2 yil kutdim. 2 yilda men uchotim o'sha shaharda turadi, tug'ilgan joyim o'sha Anjan akam hozir yashayotgan joyda turadi uchotim. Ash yerda turgancha o'sha yerga istab kelgan ekan, beyda unaqa qiz yashamaydi, beydan chiqib ketgan degancha subsidiyadan qolib ketib qoldim. Telefoningiz bormi sizni? Qop. Necha yildan beri telefon tutasiz? 3-4 yildan beri. 4 yildan beri uyni olish maqsadida urdilar. Undan oldin umuman qo'l ko'tarmaganlar. Yo'q, qo'l ko'targan. Ashik biz birga yashamaganmizda, u paytda ayam dadam tirikligida birga yashagan, yashamaganmiz. Onam o'tdi, u kirib oldi uyga. Kirib olib turib, o'zi men 2012 onam o'tdi, 2013 u kiryapti uyga. Kirib turib 2014 birga yashadik. Dadamga qaradim, dadam o'zi ko'zi ko'r bo'lib qoldi. Qarab turib 1 yildan keyin sen dadamga yaxshi qaramayapsan, o'qishdan bo'shaysan, o'qimaysan. Yo'l kirami yo'q, senga to'laydigan o'zingni qoningni o'zing baq deb oddiy qilib ovqatlanamiz, oddiy qilib yubordi. Men ham doim malakam yutiga chiqsam qo'yinglar urishmanglar deydi, yarashtirib qo'yadi. Ular ketgandan keyin yana sen mahalla komitetiga chiqibsan deb uraveradi. Bir marta kalta yeganingizni o'zida o'zingizni himoya qilsangiz bo'lardi-da. Mayli opangiz himoya qilmasin, qo'shnilar himoya qilmasin, davlat himoya qiladi sizni. Tushunmaganman, yosh bo'lgan. Yo'q, necha yosh bo'lgansiz o'shanda? 14-15 yosh bo'lgan. 14-15 yosh. Militsiyaga telefon qilishni bilarmidingiz? Bilmasdim, qanga tegib orqamdan yurardi, qayga chopamiz, o'qishga ham borgizmay qo'ygan. Uyda ashtadanga qaraysan, ash yerda o'tirasan, o'qishga ham bormaysan. Senga boradigan misomdan tushib qolgan pulim yo'q degan. Men 7 yoshimda ham militsiyaga telefon qilishni bilardim. Uyimizga u bukim begona odam taqillatib kelsa-da, masalan, sразу 02 ga telefon qilishni bilardim. Endi qarang, siz hozir 21-chi asrda yashayapsiz. Savremenniy televizor ko'rasiz, internetingiz bor. Telefon qilib qo'shniligiga iltimos qilsangiz. Yo'q, paytda telefon ishlatdingiz. Yo, andisha qildingizmi, akangizni militsiya berishdan? Qo'rqitilgan joyda, qo'rqitilgan joyda qanaqa qilib bu o'zini himoya qilish mumkin? Tushunyapman hozir. Qarang, qo'rqitilgan. Hozir bunga qaysidir programma singdirish osonroq bo'ladi. Psixologik manipulyatorga tushishga moyil bo'ladi. Demak, akasini moyilligiga tushib qolgan qiz bu. Bunaqa paytda bu o'zini himoya qila olmaydi. Qarang, bu yerda hozir kelib chiqishini o'zi tushuntirib turibdi, aytib turibdi. Bular hozir yechimga kelganda. Baxtin sapa, bunaqa odamlar butun O'zbekiston bo'yicha millionta. To'g'ri, lekin masalaga tushib qolgan paytda nima qila olmaydi? O'zini himoya qila olmaydi. O'shanday paytda
yonidagi qarindoshlari yoki kimdir bilan yoniga tushmasa himoya qila olmaydi. Baxtin sopa apravdat qilmang. Apravdan emas. To'xtab turing. Men hozir nimaga kirib qolganini aytaman sizga. Siz qani qilib u o'zini himoya qila olasiz? Fikrimni tugatib oling, iltimos. Bu 14 yoshidagi qiz, 40 yoshidagi, 50 yoshidagi ayollar erkaklardan kalta yeb, eridan kalta yeb o'tiribdi. Andisha qilib yashab, o'sha kichkinaligidan mayli akangiz ekan, mayli ota-onangiz o'tib ketgan ekan, men hozir bitta sizni muhokama qilish niyatim yo'q. Men butun O'zbekistonga ayollarni zotiga aytmoqchiman bu gapni. Qachongacha shu narsalarga chidab, andisha qilib, o'zbekchiligimiz deymiz yoki dinimiz deymiz, hamma narsaga chidab o'lib ketaveramizmi shunaqa qilib? Mana shu savol ham sizni qiynayapti. Yuqorida aytib o'tdingiz, bunday ayollar millionta deb. Nima uchun jigar jigarga qo'l ko'tarish kerak? Shunday akalar bor, singlisiga kimdir qo'l ko'tarsa, hattoki o'ldirish darajasigacha boradi. Hayotimizda ko'ryapmiz, shunday holatlarga guvoh bo'lyapmiz. Biz faqat muammoga yechim izlash maqsadida yig'ilganmiz, to'g'ri. Akalar bilan o'rtasida qandaydir muammo bo'lganligi mumkin. Qo'rqqanlar telefon qilishga balki, yoshlar orasida juda ham katta farq bor. Shu sababli balki yig'ilib mana bugun bu portlayaptilar. Mayli, bular 14 yosh ekanlar, opalari katta-ku. Men turmushga chiqib ketganman-da. Mana qarang, tashab chiqib ketgansiz. Endi baribir poytaxt bilan viloyatni bilasiz-ku, farqi bor, qanday bir murojaat qilishni. Endi kechirasizlar, viloyat deymiz, Toshkent deymiz, yosh deymiz, qari deymiz, qachon aqlimiz kiradi bizani? Qachon siz insonligingizni tan olishingiz kerak-ku birinchi navbatda insonligingizni. Nechinchi yil notariusga borgansiz? Notariusga 2016-chi, chunki qo'limda pasport bor. 2016 yildan beri hozir necha yil o'tdi? 5 yilmi, 6 yil o'tyaptimi? 17-16 yosh bo'lganlar. O'z ixtiyoringiz bilan borganmisiz? O'z ixtiyorimdan emas, urib yurib. Sen urganini kim ko'rgan? O'sha urib sizni majburlab olib borayotganini kim ko'rgan? Uyda hech kim ko'rmagan, endi uyda hech kim ko'rmagan. O'z mashinada o'tirib, billa akangiz bilan, o'z ixtiyoringiz bilan notariusga borgansiz, to'g'rimi? Qo'ymasang bo'lmaydi. Siz notariusga borganingizda oldi sotdi qilib sotganmisiz yoki hadiya qilganmisiz? Menga otam hadiya qilgan, men qo'l qo'yganman, uni tushuntirmayman. Yo'q, akangizga o'tkazayotganda oldi sotdi qilganmisiz yoki hadiyami? Yo'q, hadiya shekilli. Unaqa hadiya qilgan bo'lsangiz, qarang, qonunchilikda shunaqa narsa bor. Bular nimaga qo'l qo'yganlarini bilmaganlarimcha. Agar siz mana 16 yosh pasportim. Yo, notarius so'raydi. Mana notarius so'raydi, sizdan so'raganmi notarius? Buni hadiya qilsam yo sotyapsanmi? Agar sotgan bo'lsang, to'liq pulini oldingmi deb so'radimi? Menimcha bularda shunday tushuncha bo'lgan. Akam qo'rqitib qo'l qo'yib kelishim kerak, shunaqa bo'lmaydi degan. Bo'ldi, o'sha bo'yicha siz uni prokuraturaga hozir ham, prokuraturaga mana shuncha paytdan beri men bilmaganim, qonunni tushunmaganman, bilmaganman deb prokuraturaga qilib majburlaganini asoslab bersangiz, u narsani oldi sotish shartnomasini bekor qilish huquqi bor. Avvalambor bu qizimiz o'zini haq huquqini bilmasdan shu kuyga tushgan. Akani bu qilgan ishi albatta bu juda yaxshi ish qilmagan ham musulmonchilikda ham qonun tomonidan. Lekin siz maktabda o'qigansiz-a? Nechinchi sinf bitirgansiz? 9-chi sinfni bitirganman, lekin to'liq o'qimaganman dedim. Akam borgizman, dedinga qaraysan deb. Yashagan joyingizda mahalla komiteti bormi? Mahalla komiteti bor. O'sha joyda ayollar bilan ishlaydigan mutaxassis bo'lish kerak, uni taniysizmi? Qaysi mahalla sizi? Mahallangiz? Yorboshi. Diyorboshi. Qaysi tuman? Tanjon shahri. Yorboshi mahalla fuqarolari. Qishloqda emas ekansiz, shaharda ekansiz. Yana ma'lumot o'rnida aytib o'tish kerakki, mana hozir ayollar daftari bor mahalla tizimida. Hattoki ayollar daftariga ham kiritishga ruxsat berilmayotgan ekan bular. Ayollar daftari degan tizimni joriy etilgan. 6 ta toifadan iborat. Shunda mana shu 3-chi toifaga ham kirishingiz mumkin. Uy-joy so'rasangiz 5-chi toifaga kirishingiz mumkin. Siz nimaga kirmagansiz? Yoshlar daftariga turg'izishga chiqdim. O'zimiz hozir uchotingiz beyda emas, omad harakat qilib beramiz dedi, lekin uchotga qaramaydi, yashash joyingizga qaraydi. Qayerda yashayotgan bo'lsangiz, o'sha joydan. Biz hozir bular bilan suhbatlashdik, bir necha bor murojaatlar bo'lgan tegishli tashkilotlarga, lekin yechim bo'lmagan. Oxir oqibat majbur bo'ldilar ko'rsatuvga chiqishga. Akam shunday. Endi nima uchun tashkilotlar mana savol tug'iladi-da? Televiziyada ushbu muammo ko'tarilgandan keyin yechim qilib berishadi. Ungacha nima uchun yechim izlanmaydi? Chiqish kerakmi? Ommaga e'lon qilish kerakmi? Mana mahalla nom aytilyapti. Bu mahallada ishlovchi xodimlarga minus emasmi? Albatta minus. Vasiy kimidi? O'zimni kollejimdan direktorim bo'lgan Vasiy bo'lib. O'sha qatga qaradi ekan. A siz o'sha direktor bilan birga bormadingizmi notariusga? Endi shu savolingizga bitta javob bersam maylimi? Siz necha yoshingizda shunda o'tkazib bergansiz akangizga?
16 yaşta 30 gelmişsiniz. Mümkün emez. Ake şu derecede balagat yaşı olsam kız. Ake şu derecede var ki para veriş ki şuna kılsa da ben özüm güvak bugün mi? Eğer bütün tamamı olsa, sinim yığla mahalle reisiyle ya başka geçirse şimdi ya beni ise ya bırak ise çünkü gittim. Sinim az yine yalgan yapırma yapsız mı? Yok yok yok. Karim, 16 yaşta hiç katta kol koyganız kısap gekir miydi? 18 yaş balagat yaş kısaplanır. Pasport. 16 yaşta kol koydurdurdu biz. Doğru mu? 16 yaşımda pasport oldum ben. 9 sınıfta 16 yaşımda bitirdim ben. Notariste siz neç yaşınızda kol koygansınız? 16 de var. 16, 16 kabul kılmıyordu notariste. 18 yaştan 18 yaş balagat yaş hesaplanırdı. Birinci kursuda bu. Uşançı ben soramam mı? Yok bu kız hakikatta uzun yukatı koyup. Malumatları notori veriyordu. Ya ki yalgan yapıyordu. İkincisi doğru kemiyordu. Nege? Hazır 2016 yılı. Hazır, bir narsada. Benim hazır fikir bildim. Belki hayajonlarım koyarken bolsalar kerek. Oşan için endi hazır bunu bütün Özbekistan eşti yaptı da 18'ge tolma gün geçe. Milyon para bergen takdirize notaris onu tasdiqlatmaydı. Çünkü uyutta yazılgan pasport seyre yılı günü hemen narsası var. Yorda arize yazarsın notaris orqali hadiya bo'lib, qonuniy bo'lib qolganmi yoki vasiyat qilib qolganmi? Balki hali ham hadiya bo'lmagan. Balki shuni aytaman. Endi yana bitta holat borki, ota yoki onadan qolgan mulk, meros u o'tkazilmagan taqdirda ham ota ona o'tib ketgandan keyin farzandlar o'rtasida teng taqsimlanadi. Aka singil ikkalasi borganda balki qo'rqitibmi, keyin muhokama qilinganda o'z ulushidan voz kechishga imzo qo'ygan bo'lishi mumkin. Hazır yana bitta yolg'oningizni aytib ketaman. Siz hozir yolg'onlarni yig'ib o'tiribsizmi? Men har bitta gapni endi bilasizmi? Yolg'onmi, rostmi? Qarang, bu hozir aytdilar. Sledstvo tergov paytida ma'lum bo'ladi. Bularning ishini prokuraturaga yozib huquq tartibot organlariga. Jinoiy ish bu. Agar haqiqatan aka shunaqa qilgan bo'lsa, sizni 16 yoshida olib borib qo'l qo'ydirgan bo'lsa, bu katta jinoiy. Notariusingiz ham qamaladi. Notariusingiz ham ketadi. 16 yoshda edim, qo'l qo'yganimda dedilar-da, keyin orqasidan 1-chi kursda edim dedi. Siz hayajonlanib qolyapsizlar. 9-chi sinfdan keyin o'qishga borganmisiz? 9-chi sinfdan keyin o'qishga borganman. Bir kun borib, bir kun bormaganman. Qaysi o'qishga kirganingiz? Qaysi kollejga kirgansiz? Bank kollejiga kirgan. Bank kollejiga. Qaranglar-da, har bitta savol olimizga javob top beryaptilar. Juda aqli raso, juda ham aqlli qiz. Ko'p narsani ko'rib qo'ygan qiz. Notarius bu qonun himoyasida ish ko'radigan tashkilot. Borni bor, yo'qni yo'q deydigan. Hozirgi aytilayotgan narsada bir tomonlama ko'rilyapti-da, mavhum. Hozir sizning yoshingiz yoshlar yetakchisi yo'nalishida bo'ladigan ishlar. Hozir gaplaringizdan bularni mahallasidagi raislar, yoshlar yetakchisi ishlamadi demoqchimisiz shunda? Yo'q. Yo, undan yiroqman-ku, balkim qaysidir tomondan kamchiligi bo'lgan bo'lishi mumkin. Mana nima uchun yoshlar daftariga, ayollar daftariga sizni qabul qilishmayapti? Yaqinda kirdim, ayollar daftariga chiqsam, yoshroq bola ekan, bir oy bo'ldi yo bo'lmadi. Opa, hozir bazamiz ishlamayapti. Ba'zi ishlasa kirgizaman dedi. Hali ham bazasi ishlamayapti. Hamma kirgizib bo'ldi. Vaqt ketdi uje. Sizga uje ha, bu bahona. Siz pasportingizni kopiyasini topshirishingiz kerak edi sizni. Yoshlar o'ziga yozib olish kerak edi. O'zi keng bazaga kirgizaveradi. Hozir turar joyimdan chiqdim, pasportim bilan chiqsam, qayerda turgan bo'lsangiz, o'sha joydan kirgizishingiz mumkin. Rasmga olib ushlar dedi menga. Hozir opa ishlamayapti bazamiz. Qachonki baza ishlangan? Bazani kechasi kirgizaveradi. Hozir shunaqa ishlashyapti. Shunaqa javob berdi. Lekin bu yerda boshqa masala. 16 yoshida hech mumkin emasdi notariusga borib qo'l qo'yishlari. Mumkin emas. Notarius ishdan ketadi. Bu bir. Ikkinchidan, men hech aniqla olmayapman. Sizni vasiy kim bo'lgan? Maktab direktori deyapsiz. Notariusga borganda birga bordimi? Yo'q, bormadi. Ana. Jinoiy ish ochilgan. Direktorimi, kollej direktorimi? Endi roqda. Yo, maktab kollej direktori. Akam bilan bordi. Hozir endichi uzr-ku. Bu qahramonimiz ko'rsatuvimizga najot istab kelganlar, lekin ayrim ekspertlar tomonidan mana Gulnoza opa uzr xafa bo'lsam aytaman, qanaqadir bosim bo'lyapti-da.
nimaga buni qilgansiz? Nimaga bunaqa bo'lgan? Men shunaqa tushunyapmanki, ular biroz dovdirab qolyapdilar. Hozir biz maslahat bera olmaymiz, agar haqiqatni bilmasak-da. Qanday yo'l qilish kerakligini tushunmaymiz. Maslahatim bormi? Bitta og'iz gaplar bilan jinoiy ish ochilishi mumkin. Yechim, yechim kerak. Yechim topamiz, faqat haqiqatni bilish kerak biz. Oldin bu qahramondan haqiqatni olib bilishimiz kerak-da. Hozir unaqa devori notarius akasi u devorga bilan prosta akangizning raqamlari bor. Yechim topish uchun gaplashib ko'rsak bo'ladimi? Keling, telefon qilamiz. Yechim top ismlari kim? Bahodirjon. Hozir ulanib ko'ramiz Bahodir akaga. Eshitamiz. Alo. Bahodir aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dilmurod G'ofurovman, Zarb Talk Show'sidan, Milliy telekanaldan. Qadam. Milliy telekanal Zarb Talk Show'sidan sizni bezovta qilyapmiz. Eshitaman aka. Mahbubaxon Hasanov ismli singlingiz bor ekanlar sizda? Ha. Shu singlingiz bizga murojaat bilan chiqqanlar, akam uyga o'zlariga o'tkazib oldilar, oldin mani nomimda bo'lgan, keyin menga zulm qiladi, qiynoqlarga soladi, shunga chidolmasdan mana ko'rsatuvga murojaat qilishga majbur bo'ldim deb keldilar. Ana endi biz hozir singlingizni eshitdik, sizni ham eshitmoqchimiz. Aslida voqea qanaqa? Sizda haqiqatlaringiz ham bordir balki. Amirxon shoyiga shu mashina qilib murojaat qilgan ekan. Zalda gapiryapti. Ha, katta zalda ekspertlar ishtirokida. Singlingiz ham shu yerdalar, singlingizning opalari ham. Hozir sizni hamma eshityapti. Sizdan oldin Amirxon to'g'ri beruvdi. Xo'p. Amirxon shunga yordam berishga, endi puli tugagan bo'lsa sizlarga sudga bersin, sudga bersin deyishdi. Men sudga bersin deyap. Yo, sudga berishlari mayli, yo, bizni savolimizga javob bering, haqiqatdan ham siz. Sizning savolingizga emas, katta narsa savoliga ham javob bermas, sudga bersin. Rostdan qiynab kelasizmi singlingizni? Aka bo'lib turib. Ikkiga bormanglar, savolingizga javob bermaysiz. Nima uchun? Kerak. Demak, majbur emasman, o'zingizga tush kimsiz? Demak, singlingizni haqiqatlari bu rost, to'g'rimi? Tush bo'lyapmi siz, abla, katta kimsiz siz? Biz sizga hali bir qandaydir aytayotganimiz yo'q. Shunchaki savol beryapmiz. Singlingizning gaplari rostmi, yolg'onmi? Nima uchun asabiylashyapsiz? Biz sizni tushunmayapmiz hozir. Telefonimizni qo'yib qo'ydilar. Oddigina savol berdik. Bo'lmasa aybdor deganimiz yo'q. Muammoni shunchaki o'rganmoqchi edik. Javobdan bosh tortishni o'zi. Ana endi to'xtaymiz. Gulnozib mana, akalarni eshitdingiz, nima deymiz endi? Mana qarendi. Skaltayib akangizni aybi bor, sababi nimaga? U sizdan oldingi bo'lgan onalaridan qolgan erkakda o'g'illari. O'sha uchun ular ham siz bilan bir teng huquqda talashishga haqqi bor edi. Lekin sizni nomingizga darstvinni o'tgani uchun endi siz urganlarini yoki bo'lmasam o'sha zulm qilib sizni urib tepib notariusga olib borganlarini isbotlab bersangiz bo'ldi. Yo'q, hozir mana qonun bor. Hozir mana qonunga boruvsin deb aytdi. Olib qo'ygandan ko'ra ularga ham bo'lib bersa bo'lardi-ku. Mana hozir telefonda gaplashdik. 15 marta sudga bergan, ota-onam tirikligida aka 15 marta sudga bergan. Ololmasdan, ololmasdan kelgan. Endi menga o'tgan, endi men bilan tutlashyapti u. Aqlga sig'mas holat. Uji sud uji sudlashmayaptilar. Uji siz o'tkazib berib bo'lgansiz, kuple prodaja qilib. Bu ish qilganingizdan keyin 3 yil muddat ichida da'vo qilishingiz mumkin. Masalan, prokuraturaga ham qatki siz muddatni o'tkazgansiz. Muddatni tiklashchi, birinchi muddat tiklashingiz kerak siz. Uyni o'tkazasan, menga qo'l qo'yib berasan, majburlayotganda guvohlaringiz bormi? Bittami, ikkitami? Yo'q, unaqa. Shunaqa siz agar guvohingiz bo'lsa, siz uni qayta prokuraturaga yozib bersiz, prokuratura chorasini ko'rib, o'sha oldi-sotdi shartnomani bekor qiladi. Amirxon shoudan keyin sizga pul beribdilar, okeysiz? Ha. Qancha pul berdilar? 100 ming. Biz go'dagi bilan, go'dagi nomini mana. 100 ming nima uchun berdilar 100 ming? 100 mingda men yaqinda qish o'tdi, qish bo'ldi. Qishda ko'mir kerak bo'ldi, ko'mir olmay qoldim. Bolalar puliga yashadik, o'zimiz xonimiz zo'rg'a to'ydirib. Turmush o'rtog'ingiz bilan birgamisiz shunda? Qishda qurilish bo'lmaydi aka. Yo'q, o'sha turmush o'rtog'ingiz. Bularni masalasi bo'yicha agar haqiqatda voyaga yetmagan qizni notariusga borib qo'l qo'ydirgan bo'lsa, bu faqat prokuraturaning ishi. Bu uy joy masalasida. Biz nima uchun bugun bu mavzuni ko'tardik? Uy joy mayli, ikkinchi masala, birinchi masala hozir bularga zo'ravonlik, bularga kuch ishlatganlik mana asosiy biz e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan narsa. Hozir telefonda mana eshitdik akalarning vajohatini. Endi ko'rsatuvdan keyin
bularni kelib urmasligiga, zulm qilmasligiga kim kafolat beradi? Bu uchun hozir ko'rsatuvdan qo'rqyapmiz, to'g'risida. Bu uchun yoningizda eringiz bormi? Yo eringiz oldiga kelib urib ketaveradimi? Bu uchun mahalla o'zingiz yashayotgan joyda xotin-qizlar bilan ishlaydigan inspektor bor. Murojaat qilasiz. Sizga himoya orderi berishadi. Savolingizga eriz innamaydimi dedingiz? Eriz bilan qanaqa sharoitda yashaysiz, mana gapirib bering bularga. Dalada turamiz, shiyponda. Bu yoqqa eshik bo'lgan bilan orqa tarafda eshik yo'q. Bunda devor tortilmagan, ochiq dalalik bu yoqqa. Eriz qayerda ishlaydilar? Qurilishda ishlaydi. Qurilishda. Demak, har kun oldingizda bo'lmaydilar, ishga ketadilar. Ishga ketadi. Ertalab sahar ketib. Yolg'iz qolasiz. Bolalaringiz bilan. Sizga mana sizga akangiz uyni o'tkazib berishdi. Sizga akangiz uyni o'tkazib berishdi, pul va'da qilganmi? Yo'q, pul va'da qilmagan. Nima va'da qilgan? O'tqiz berdi, majburlaganmi faqat? Yo'q, keladi, tekshirgan uy egasini so'raydi birinchi bo'lib. Siz yaxshi gapirgan, to'g'ri? Ha, yaxshi gap. Birinchi bo'lib uy egasini so'raydi. O'shanga sen ona qog'ozlar uchun men senga o'tkazib turgan, senga katta bo'lsang, ana qaytarib beraman, o'zim erga beraman, seplaringgacha o'zim qilib beraman degan. Sen mana shu mesan qog'ozlarni menga o'tkazib tur deb ana qo'ygan. Keyin o'z ixtiyoringiz bilan borib qo'l qo'yib bergansiz. Amaldagi konstitutsiyamizning 46-moddasida erkaklar va ayollar teng huquqli degan modda bor. Nima uchun yangilanmoqda? Moddaning kengaytirilishi va normada huquqlarning ko'payishi mana shunaqa holatlarni oldini olish va shunaqa muammolarni yechimini topish uchun 46-moddada konstitutsiyamizda u to'laqonli barcha ayollarni huquqini ochib bermagan, ya'niki baribir ayollar xohlaymizmi, xohlamaymizmi, doim ijtimoiy himoyaga muhtoj bir qatlam hisoblanadi. Gender tenglik ham ayol ham erkakning tengligi. Bu yerda faqatgina ayolning manfaati hisobga olinmaydi, erkakning ham. Bu o'rinda mana akalarini telefondagi gaplaridan ham bilinib turibdi. Mana hozir psixolog ekspertlar ham aytishdi, manipulyator odam, yoshlari ham ancha katta ekan, salkam 60 yoshli endi otaxon ekanlar-da, endi olib qarasa, sizdan ko'ra hayotiy tajribalari ham ko'p. Demak, biror narsani maqsad qilib ko'zlaganlar. Hamma narsa baribir ta'lim olish bilan bog'liq-da, qiz bolani, ayol kishini. Bitirganmisiz kollejni? Borib bormasdan ko'rdingiz, baribir qanaqadir bir nimalar bor-da, bo'shliqlar bor o'sha ta'lim olishingizda. Mayli, bilimni yillar davomida siz orttiraverasiz. Agar yetarli bo'lganda siz baribir o'sha qo'l qo'yayotgan hujjatingizga qarab o'qir edingiz. Nimaga mahallaga borganda nimaga ba'zi ishlamayapti deb savol berardingiz. Qat'iyan turardingiz. Konstitutsiyada huquqlarimiz, ayollar va qizlarning huquqlari ko'paysa ko'payaptiki, kamayotgani yo'q. Va shu jumladan men aytmoqchiman, davlat har yili bepul ta'lim olishga, oliy ta'lim muassasalariga davlat grantlari ajratadi va ayniqsa shu ayollar yoki yoshlar daftarida turadiganlarga imtiyoz bor. Ya'ni siz o'qishga kirib, 4 yil davomida davlat sizni shu o'zining mahalliy byudjet hisobidan o'qitishi mumkin. Viloyatlarda haqiqatda huquqni bilish, huquqni bilish juda ham past. O'zimiz kelganda masalan, birov e deb qo'yganda ham men yugurib borib prokuraturaga bormayman. O'zbekchiligim bor, andisham bor, odamgarchiligim bor. Bu kishi o'sha urganda jim turganlar. Shunaqa tarbiya ko'rganlar uyda menimcha-da. Haqiqatda bolachalarni hali studiyaning narigi tomonida ko'rdim, qo'llarida chaqaloq. O'qishga boring degan narsa hozir to'g'ri kelmaydi, yeyishga non kerak. Yoshlar o'sha ittifoqiga murojaat qilib, kasb-hunar 2-3 oylik bitta kasbi egasi bo'lsalar, tekin o'qishi tekin. Ikoy, darsa stipendiyangizni ham berishadi. 18 yoshda turmushga chiqdingiz, to'g'rimi? Ha, birinchi. 18 yoshda kontrolga olish kerak. Mahallalarda o'sha ZAGSlarda erkak kishi ayol kishini ta'minlay olmasa, ishi bo'lmasa, yotoq joyi bo'lmasa, turmushga chiqishga yoki uylanib olishga ijozat berilmasligi kerak. Sababi bu qiz mayli katta bo'libdi. Lekin siz o'zingizning yoningizda yana o'g'il yoki qiz farzand tug'ib qo'ydingiz uje. O'zingiz yosh farzandsiz. Tushunasizmi men nima demoqchiman? Siz hozir o'zingizga o'xshatib yana bitta go'dakni ham baxtsiz xor qilyapsiz. Unga normal ovqat bera olmaysiz, normal yotoq joy bera olmaysiz, ovqatini, kashasini bera olmaysiz. Ko'mir yo'q deyapsiz. 100 ming so'mlik ko'mirni siz okamdan urib talashgan okingizdan so'rayapsiz. Bilasizmi qanaqa ayanchli hayotda yashayapsiz?
O'zingizga rahmingiz kelganmasa mayli, siz yetimlikda katta bo'libsiz. Hozir katta bo'yotgan farzandingiz bor-ku. Qiynalgani uchun keldilar. Men bilyapman, hozir qizim shunaqa bo'lmasin, farzandlarim shunaqa bo'lmasin, boshqa ayollar shunday muammoga duch kelmasin degan maqsadda keldilar. Ayol kishisan, indama, jim o'tir, sabr qil, o'qish shart emas, bilim olish shart emas. Ya'ni nima bo'ldi? Borgan joyingda toshda qotgan, urib o'ldirsa ham o'sha yerda o'liging chiqsin, bu yoqqa qaytib kelmaygan degan tushuncha bor. Nimaga mana shouga keldi deb o'ylaysiz? Chunki bu show internetlarda aylanyapti. Televizorda ko'ryaptilar. Televizorda chiqishyapti, reklamalar bo'yapti. O'shaning uchun ko'rib kelishyapti. Hozir azoblanayotgan, qiynalayotgan ayollar haqida gapiryapmiz, lekin jamiyatimizda bugungi kunda shunday xotin-qizlarimiz, ayollarimiz borki, davlat tashkilotlarida ishlayotgan, kasb hunar egallayotgan ayollarimiz ham bor. Hozir bir statistikaga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Bu borada boshqaruv lavozimidagi xotin-qizlar ulushi 27%ga, partiyalarda 44%ga, oliy ta'limda 40%ga, tadbirkorlikda 35%ga yetdi. Ya'ni kim ayollar qamrovi. Bu albatta quvonarli holatdir. G'arb bilan solishtirganda sharq mamlakatlarida patriarxal tizimi shakllanib bo'lgan. U ancha avvaldan. Shuning uchun ham ayollarga nisbatan sal pastroq qarash shakllangan. Bu milliycha sifatida nima qaraymiz yoki diniy jihatdan qaraymiz. Lekin shu o'rinda aytib o'tmoqchimanki, barcha davlatlar singari O'zbekistonda ham bitta hokimiyat bor, hukumat ko'rinmas. U ommaviy axborot vositalari hisoblanadi. Mayli, dars nima bu kishi aytdilar-ku, men maktabga qo'yishmagan deb. Lekin o'ylarda hozirgi kunda radio bor, televizor bor, ya'ni 21 asrda yashayapmiz. Men ham shuni nazarda tutdim, ko'paytirish kerak, ya'ni ommaviy axborotni ko'paytirish kerak deb. Menimcha huquqlarini bilib mana keldilar, huquqlarini talab qilib keldim. Yolg'on bo'lishi mumkin emas, boshlarida ro'mollari bor o'zbek ayollar. Umid qilamiz ki, albatta. Umid qilamiz. Andijon viloyat hokimligi nazoratiga oladi. Oladilar. Biz ham ro'tashab qo'ymaymiz. Faqat zarb to'g'ishuvsida balki millar ko'rsatuv orqali ham nazoratga olamiz. Huquqiy tomondan men olaman. Telefon nomerlarimni yozib olasiz. Aytmoqchimanki, psixologik taraflama yordam beraman. Men ismim Umida Agzamova, telefonimni shu yerdan olasizlar. Makro yordamchisi bilan obidatlini yuradi. 3ta odam bilan notariusga boringlar. Yo'lqalarga pullari yo'q, shiponda yashaydilar bular. Dalada yashaydilar. Savolim bo'lsa, mahalla keldilar, yordam so'rab keldilar. Hozir aytish oson aka, mahallaga boring, damkomga boring. Damkom eshitmadi deyaptilar-ku, yuqorida eshitmadingizmi? Qabul qilmayapti meni deb. Siz juda ko'p narsa boshingizdan o'tibdi, qiynalibsiz, lekin bo'ldi, bu endi tarixda qoldi. Hadib unga qaytib siqilishingizdan foyda yo'q. Endi qaddingizni ko'taring, o'zingizni sal qo'lga oling, o'zingizga ishonchingizni oshirib, shustri bo'lib, bolangiz uchun ham endi harakat qiling. Sizda hozir juda ham chuqur jabr uchi obrazi ushlanib qolgan. Rumini juda chiroyli gapi bor. Men oldin ahmoq edim, butun dunyoni o'zgartirishga harakat qilardim. Endi aqlli bo'ldim, o'zim o'zgardim, butun dunyo o'zgardi deb. Butun dunyo bizning munosabatimizni aksa. O'zim Andijon viloyati Asaka shahridanman. Haligi aqlingiz yetmayotgandir, imkoningiz bo'lmayotgan narsalarni keling, masalan, mana mutaxassislar. Men shaxsan o'zim nazoratga olib, o'sha yo'nalishlarni ko'rsatib, tushuntirib, kerak joyida birga boraysiz bilan. Rahmat. Akangiz balki bu ko'rsatuvdan keyin ham sizga zug'um qilishini bilib turib ham kelganingiz uchun rahmat, iroda topganingiz uchun. Bundan keyin nima qilmoqchisiz? O'zimni huquqimni o'zim bilib, o'zim harakat qilishga, o'zim uchun bo'lmasa ham bolam uchun harakat qilaman. Albatta biz ekran orqali aytmoqchi edikki, Mahbubaxonni turmush o'rtoqlariga ham ular ham qat'iy nazoratga olishlarini va ayollarini tashlab qo'ymasliklarini so'rab qolgan bo'lar edik. Qizimizda mana shu yetgacha kelgan o'zi katta jasorat. Juda ham kuchli irodali qiz ekanligingizni ko'rinib turibdi-da. Demak, siz juda ham kuchli, kelajagingiz parloq sizda. Bu kunlaringiz hammasi o'tib ketadi. Bularning ketida hammasida xayrli ishlar yotibdi. Bolalaringiz uchun mana shu yetgacha kelibsiz, yana oxirgacha bora olasiz, siz qo'lingizdan keladi, hamma narsani aqlingiz yetib turibdi. Bir vaqt keladi, o'zingiz aytasiz, yaxshi ham zarb ko'rsatuvga borgan ekanman, hayotim ijobiy tomonga o'zgarib ketdi degan bo'lardiz. Fikrlar uchun rahmat barchangizga. Hurmatli opa-singillarimiz, sizlardan iltimos qilamiz, o'z haq-huquqingizni biling, talab qiling, kuchim yetmayapti demang. Davlat sizga kuch beryapti. Ilm olishingiz, bilim egallashingiz uchun. Bularning barchasi yangilanayotgan konstitutsiyamizning 58 moddasida mustahkamlanmoqda. Eslatib o'tamiz, 30 aprel kuni yurtimizda O'zbekiston Respublikasi yangi konstitutsiyasiga oid referendum bo'lib o'tadi. Barchangizni yanada faol bo'lishingizni so'rab qolamiz. Unutmang, bosh qomus o'zimizniki, seniki, meniki, barchamizniki.
Yana zarb to'qishuvsida ko'rishguncha. Xayr, sog' va salomat bo'linglar.